Şu yakın atrofta yaşayan koşullardan biri bakır çakırını eşitip yetip gelgen. Guvah cinayetini korktu mu? Ceset yotken cöyge yetip gelgeni de katta tezlikte hareketlenirken ladalar biz avtomobilini korgen. Lekin onu haydovchisi katil mi yok mu bunu bilmeydi. Ha, guvohga marhum avvaldan tanış bo'lgan ekanmi? Hozircha shaxsiga oydinlik kiritishimiz kerak. Mana bu yerdagi holatga ko'ra, ovloq joy, dasturxon tuzab, spirtli ichimlik iste'mol qilish uchun jinoyatchi bilan marhum anchagina bir-biriga yaqin bo'lgan bo'lish kerak. Unda murdani shaxsiga oydinlik kiritilgach gumonlanuvchini qarindosh urug'lari hamda tanishlarining orasidan qidirarkanmizda. Mana bu yerda qolgan buyumlardan yaxshilab barmoq izlarini olish kerak. Ha, DNK deganlaridek bajariladi. Buni qarang. Tanadagi jarohatlarga qaraganda qotil ancha qonga o'rgangan shekilli. Jinoyat qilaverib ko'zlari ham pishib ketgan. Uncha-muncha odam ko'zga hujum qila olmaydi. Demak, shu kabi vahshiylikni amalga oshirganlarni birinchilar qatorida tergov jalb qilarkanmizda. Ha, qorda qolgan oyoq kiyim, avtomashina balonlarini ham ekspertizaga olib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bular ham bizga ancha jinoyatni ochishimizga yordam beradi. Shunchalik vahshiy bo'lishi mumkinmi? Ekspertiza guruhi yetib kelganmiz, ularga xabar beray. Yaxshi. Mirzohat. Mirzohat dedim. Chiqa it. Bo'lmasa shu uyga qo'shib seni ham yo'q qoraman. Chiq dedim. Yana shu ahvolmi? Aka? Sana dastingdan tinchlik bormi? Tinchlik? Tinchlik yo'q. Sen bola meni hayotimni barbod qilding. O'ldiramasan iplosni, o'ldiraman. O'ldirganim bilan bug'im o'ldiraman. Uyga kim? Ey, aka, qo'ni qo'shni eshityapti, sharmanda qilma. E, nima bo'lsa bo'lar. Tupurdim hammasiga. Yo'qol uydan ket, bor yo'qol. Ey, menga qara, yaxshilik uchun uyga kir. Bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi, aytib qo'y. Voy, qara. Qizjonim, hozir o'zda oqsani bu qizda go'shtingni siqqa sotaman. Mana qiyiq, qo'lini oldi kir. Qo'lini oldi kir. Qo'lini oldi kir. Qara turgan, sen kechasi uxlayotganingda o'ldirib yoqib yuboraman. Qo'lini oldi kir. Marhumni, ya'ni akangizni oxirgi marta qachon ko'rgandingiz? Kecha ertalab soat 7-8 larda uydan chiqib ketayotganda. Qayoqqa borishini aytmaganmidi? Yo'q. Kim bilandir ko'rishish rejasichi? Aniqini bilmayman. Qayerda ishlardi? G'irt bekorchi edi. Oxirgi paytlarda aroqqa mukkasdan ketib qoldi. Dushmanlarichi? Dushmanlari? U bu kim bilan tortishib qolganmi demoqchiman. To'g'risi kenem uydagilari bilan. Nima sababda? Uydan haydab yuborgani uchun. Xullas, onlayn qimorda pul yutqizib qo'ygan. Uydagi hamma narsalarni sotib, qarzlarni to'ladi. Keyin uyda har kun janjal bo'lardi. Sizni ham urishganmi? Men bilanmi? Yo'q. Qaltirashingiz g'alati. Tinchlikmi? Nimaga kiyimlarimni olib chiqib tashlayapsan? Bo'yda boshqa qorayni ham ko'rmay. Tushunmadim, qachondan beri sen menga xo'jayin bo'lib qolding? Hozir o narsalaringni oyinda surib yop. Qaytib kelmagin.
aroqxo'r. Ey. Birinchidan bu uyni kattasi menman. İkincisi, o'zingdan kim yasab olgansan bilmayman-u. Yaxshi ish qilmayapsan. Rahmatli otamning vasiyati bor. Uy meniki. Shunaqa ekan, uyga xo'jayim menman. Demak, meni haqqim bor haydashga. Agar yarim soat ichida narsalaringni olib, uyimdan chiqib ketmasang, yoqib yuboraman. Sal o'zingni bosga, sal o'zingni bos. O'zi nima bo'ldi? Nimaga bu bunaqa to'ningni teskari kiyib olding? Ha? Esingda yo'qmi? Ha? Yo'q. Kecha kiyib olib, ichib olib, meni o'rganing. Shuna qildim. Voy. Buni qara-ya. Endi odam mastlikda nimalar qilmaydi endi. Qo'y, qo'y uka, hammasini unut, esingdan chiqar, esingdan chiqar. U ham mayli. Bilasanmi nima deding? Nima dedim? Xotinimga o'ynasan deding. Ammo lekin bu gapda jon bor. Bechara kenaymi? Tuhmat qilib qayda yubording. Ulay agar yomon ko'z bilan qaragan bo'lsam. O'lutvas. Men bir narsani bilmasam, gapirmayman. Shundaymi? Aslida hayotimni barbod qilgan sen bo'lasan. Sen nima? Ha, nima deding? Qaytar dunyo dedilar. Uka, sen ham uylansang, senga ham yaxshilab qaytaraman. Siz mana shu gaplaringiz uchun. O'rta boshliq. Mahalla raisining ko'rsatma berishiga qaraganda, aka-uka o'rtasida tinimsiz meros ustidan kelishmovchiliklar yuzaga kelgan. Va aynan shu oila mahallada notinch oilalar ro'yxatida turgan. Bu nizolar qotillikni undagan demoqchimisiz? Bo'lishi mumkin, chunki qarang. Qo'shnilar ham bir necha bor shu oiladagi notinchlik haqida uchastka noziriga xabar bergandi. Bundan chiqdi Mirzoxit Norqulov tergovni chalg'itish maqsadida noto'g'ri ko'rsatma bergan, shundaymi? Bo'lishi mumkin, chunki u nimandir yashirishga urinyapti. O'zini tutishi juda ham g'alat. Uni nomiga mashina olinmagan shekilli. Yo'q, mashina olinmagan, lekin unga kimdir yordam bergan bo'lishi ham mumkin-ku. Norqulovni jinoiy sherigi kim bo'lishi mumkin? Hozir. Asad Sodiqov, u marhumning qaynukasi ekan. Bir hafta cho'ldan ozodlikka chiqqan. Bunday deyishga asosingiz bormi? Ha, chunki 3-4 kun oldin ularning o'rtasida kelishmovchilik yuzaga kelgan va marhumga uni qaynukasi o'rtacha og'irlikdagi jarohat yetkazgan. Jinoiy ish qo'zg'atildimi? Shifoxonaga yetkazilgach, u yerdagi xodimlar ariza bilan murojaat qilgan. Norqulovni qo'lga olish uchun borgan ichki ishlar bo'limi xodimlari esa uni yashash manzilidan topolmagan. Shundan so'ng oradan bir kun o'tib Norqulovning jasadi topilgan. Qasd olish maqsadida o'ldirishganmikin? Rosha! Chiqar Rosha! Chiq bu yoqqa maraz Rosha! Va hozir, hozir. Kim u? Ye? Asad? Sanmisan? Xamodan qachon chiqding? Voy, menga qara, sen erkakmisan o'zi? Bu nima deganing o'rta? O'rta deman meni. Kelolni turmaga borib, seningga uylanmoqchiman. Seni roziligingiz qoldi faqat degan sanmiding? Shunaqa edi o'rta. Agar ko'zidan bir tomchi yosh oqsa, ayab o'tirmayman demadim. Men qara o'rta, senga hamma vaziyatni noto'g'ri tushuntirish shekilli. Undan ko'ra o'zingni bos. Uyga kiraylik. Bir pila choy ustida birga gaplashib o'tiramiz. Senga hammasini tushuntirib beraman, og'ayni. Kirmayman o'sha g'aflatxonangga. Bu yerga sen bilan hisob-kitob qilgani keldim. Tushundingmi? Sinimga tushirgan har bitta mushti uchun javob berasan. Ana mana shu pichoq bilan seni. Tushundingmi? O'zingni bosib qo'y. O'zingni bosib qo'y. Shoyaman seni. O'zingni bosib qo'y. Mani bilsang, shunda sinimmi? Sanmisan? Nima qilyapsan? O'tir qal. Mana o'tir boshim deyim mana. O'tir boshim deyim. Pichoqni ber. Pichoqni ber. Masalan, o'zingni bog'izlab tashlayman. Hayvon, maras,
Ben bunu hazırlaşmayın. Ben hakkı koydum. Ne var, ne hakkı var? Öldürüp koysa. Kamalık getirsen. Öldü mü? Tez oradan çakırış gerek. Öldü mü? Bak. Alo. Tez oradan mı? Ne var hakkı koydum. Ne var hakkı koydum. Ey Xudoyim, nima qilaman endi? Militsiyaga borsam mumkin? Yo'q. Odam o'ldirib qo'ydim deymanmi? Yo'q, bo'lmaydi. Unda qayoqqa boraman? Ketish kerak. Uzoqroqqa ketish kerak. Ravshan Norqulovni o'limi haqida eshitdingizmi? Ha, hozir eshitdim. Uni qotilini topishda bizga yordam berishingiz kerak. Kim o'zi ham zo'r ish qildi. Mirzo o'qit kelib qolmaganda o'zimni o'ldirardim. Aksiga olib, shifoxonaga tushib qoldingiz. Nima deb o'ylaysiz? Sizni o'rningizga bu ishni kim qilishi mumkin? Bilmadim. Balkim yaxshilab o'ylab ko'rarsiz. Jonga jon, qonga qon degan do'stlar ko'pdir. Bilmayman dedim. Nahotki siz uchun qasd oladigan odam bo'lmasa. Bilmadim. Aytingchi, sizni xayolingizga birinchi bo'lib kim keldi? Hech kim bilmadim. Bizdan nimani yashiryapsiz? O'rta boshliq. Keling. Xo'sh, ishga doir biron-bir yangilik bormi? Yagona guvohimiz tasvirlab bergan mashina rusumi hamda shu rangdagi mashinalar hozircha o'rganilyapti va bizda 5 ta gumonlanuvchi bor. Demak, ularni har biri bilan alohida shug'ullanishimiz lozim. Tushunarli. Ha. Avtomashinalarni ham maxsus ekspertiza ko'rigidan o'tkazishimiz kerak. Xo'p bo'ladi. Jinoyat sodir bo'lgan vaqtda ular qayerda bo'lgan va marhumga ularning qanday aloqasi borligini ham aniqlashimiz kerak. Tushunarli. Avtomashinalarni ko'zdan kechirishimiz kerak. U yerdan biron bir narsa, soch tolalarimi, teri namunalarimi yoki barmoq izlari bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Ha, marhumning akasi va qayni ukasi haqida qanday fikrdasiz? Ikkalasi ham harakatlari g'ayritabiiy. Birga til biriktirib olishganmi? Ha, menda ham shunday taxmin bor. Bu jinoyatni o'zlari qilmagan bo'lsa-da, kimningdir qo'li orqali qilgan bo'lishlari mumkin. To'g'ri, Ravshan Norqulovning o'limidan ularning ikkisi ham manfaatdor. Biri singlisi uchun qasd olgan bo'lsa, yana biri ortiqcha g'alvadan shu tariqa qutilgan bo'lishi mumkin. So'nggi xulosaga hali shoshilmasligimiz lozim. Tekshiruv davom etmoqda, Hasan. Hujjatlarni siz qoldiring. Do'stim, hali yordam bermasang bo'lmaydi. Shunaqa ish bo'lib qoldi. Sendan boshqa kim bor do'stim? Bir umr hali ismimdan chiqarmayman. Shunaqa degin. Demak, seni chet elga chiqarib yuborishim kerak. Shundaymi? Ha, do'stim, shunaqa. Keyin ozgina pulim berib tursang, yaxshi ish bo'lardi. Yo'qda sekin-sekin hali ishlab uzvorardim-da. Xo'sh. Agar qo'lga tushib qolsang-chi? Endi bu yo'qqa peshonadan, do'stim. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham seni sotmayman, ishon. Seni sotish yo'q. Bir paytlar do'konim yonib ketganda qo'llab yorganding. Mayli, o'sha do'stim hurmati yordam berganim bo'lsin. Faqat do'stim, undan avval bir joyga borib kelishimiz kerak. Rahmat, do'stim. Lekin qayerga boramiz? Shu 2-3 kishi bo'lib dala hovlida bir dam olmoqchi edik-da. Shunga rahmat, do'stim. Lekin u dala hovlinga bora olmayman.
Şunda hem kadar uda basam kire, kadar işe etkendir. Ondan kura dokaringe var kileri ki, uyardı azine ola damal olmasa, uzun bir şey olmasa bu midden ustam. Münce hava tramas yine. Yerdeki balla var ki, hemen si şanalı balla. Hiç hava tramas yok, değil mi? O dala daştan seni kim hem kadar ardı? Hala her sefer dokaringe var diye musay? Seni dar o tofalşat, çünkü mi? Mayla dostum, sen ne bilsin şu pul çık pul ama ha, yetiresene. Doğrusu dostum, pul bir almayım ben. Şimdi bilesem pul, ciğer kanadan bula değişeli. Mayla dostum, mayla. Hani ki ciğerden bir amalı otursam buldu. Yani uzun bir amallardan bir başka bir oğlan değişeli ki. Orası. Ketti günde. Mayla. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, marhum bilan oxirgi marta siz muloqotda bo'lgansiz. Tushunmadim. Marhum deganda kimni nazarda tutyapsiz? Ravshan Narqulovmi? Ravshan? Tushunmadim. Ravshanga nima bo'pti? O'libdimi? Qachon? Qayerda? U bilan qanday tanishsiz? Bor budini qumorda yutqazgandan avval menga ko'p yordam bergandi. U bilan birga ishladik. Menga o'sha kun haqida batafsilroq gapiring. Ha, o'sha kuni u bilan tasodifan ko'rishib qoldik. Mashinamga o'tirdi. Ahvoli qanday edi? Negadir chuqur-chuqur nafas olayotgandi. Nimadandir bezovta bo'lib, nimadandir xavotir olayotgandi. Sababini so'rasam to'g'ri aytgani yo'q. Keyin meni shahar chetiga olib qo'ydi, bir iltimos qildi. Nega? U bu kim bilan ko'rishmoqchi ekan? Ha ya, Shokirmidi, Zokirmidi? Qanaqadir shunaqadir o'rtog'i bilan uchrashmoqchiligini aytganda. Yo'lim o'sha tomonga bo'lgani uchun to'g'risi uni olib bordim. Uni yo'lni aynan qayerga tashlab ketdingiz? Aniq esa olmayman. Yo'l yarimida menga rahmat aytib tushib qoldi. Bor gap shu. Shunaqa deng. Shunaqa. Ortoq qalay bo'lyapti? Ha, rahmat, amana. Ko'mirimiz tayyor. Ko'mir tayyor bo'lib qoldimi? Hozir mana shashini shuna qo'yamiz-ku. O'sin. Qani qo'ychi. Shashi pishguncha ana bundan. Mana olib keldim, ortoq. Qani. Mana bir qo'lingdan bir shashli yeylik-chi. Hay, do'stim. Bu men qara og'ayna. Hali keladigan do'stlaring qolib ketishdi. Endi kelib qoladi, xodimga kelib qoladi. Sen shashlik pishirguncha kelib qoladi. Men qara, hali do'stim, bu keladigan o'g'illaring ishonchli bo'larmi ishqilib, ha? Buncha xavotir olma seni. O'zimga ishonganingdek, ishini o'rgan, shundaymi? Tez-tez qimillasan echi, ey. Qana qilib olasan o'zing? Davay. Qana. Lekin chi, bu hali qo'rani boshida shashlik qilib Ha? Boshqacha gap, boshqacha. Bu g'ashdi nima bilmaysan-da, do'stim. Qani o'sha. Qani. Do'stligimiz abadiy bo'lsin, do'stligimizga ko'z tegmasin. Qani. Sen uchun do'stim. Ol. Yomon ketdi, yomon ketdi. Birincisi bile ikincisi de orası da ha? Şu üç kere de oturursa ya bulur da orta. Orta şu Kur'an'ı boşu da ayıp yapmanı hani pişirip yaşı boş kaçadı ha? Cahayı da boş kaçadı ise ama. Kana. Hazır gene içtik uyan içeceğimiz mi? Ayıp yapmanı birincisi bile ikincisi de orası da kalıp durasın kere. Kana dostum kana. Sen aynı havayam soğuk. Senin için dostum. Aynen. Barın geç şükür. Bir sonra ben senin çekirden otkuzuyorsam bu oldu. Kana olduk. Kimni aldamoqchi bo'lyapsiz?
Ama halde etkenim yok. Onu aynansız öldürgenliğiniz hakkında bir neçe daliller arkalı. Ustasını top. Yine kanaka daliller hakkında gavur yapsız. Ceset topulgen yerde yotken şişede sizge tekişli barmak hızları topuldu. Doğru. O şehirde bile iştik. Lekin onu öldürgenim yok. O şehirde kaldırılgen bir neçe büyümler yani şaşlık pişirişi işletilirgen uskuneler sizinki ekelliğini inkar etmezsiz. Meniki, doğru. Lekin bu... Marhum bilen cancellaşışı sebebi ne deydi? O bilen cancellaşkanımız yok. Ben dinçkine maaşlarımı götürüp gitken mi? Marhum bilen cancellaşkanınızı atrafta kurgeller var. Kurgeller deyiz mi? Akhir o atrafta hiç kim yok ki? Kolay verirse, tergo boşundan beri bir yetken kursatmalarınız birbirini inkar etmektedir. Kelin, özünüz niye, biz niye vaktimizin olmasından... Ben bar yapını ettim. Doğru, o bilen oturganımız rast. Lekin beni öldürganım yok ona. Onu da aytin ki, bu şekilde sizin eğilinizde bulgen köyleginizde marhumlu kanı hayattan tekip kaldı. Kan değilsiniz mi? Kanı, hayır ki kan değildi. Kanı, olaydı olsun. Kanı. Ben karadı olsun bu. Künle yarın ot kestiyor bu olayların kim adı yok hali? Hazır şaşma ettirici. Telefon kılı içim ha. Hazır, hazır. Ben yakara. Hazır ben. Valla ben gelmişim ben sen bağırıp bağırıyorum. Geçim ben bunu. İkincisi var maşında bile sana. Bari maşından alıp getirdim ben, maske bıraktım ben. Tezleş, tezleş. Aha, maz bak. Şaşlı giyin pişti mi yine de? Tezleş. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. İyi. Alo. Ya Johan geldi mi bala be? Ulu pul komadları mı? Katta sen la. Dostum maşineyi aç. Hoş hoş metur dostum. Bir tabiat qo'ynida qorani qo'yib shashlik pishirib mazaqim o'tiramiz degandiku. Mayli, mayli, o'zingizlar bilasizlar. Men endi sizlarga aytdim o'rto. Bo'pti, yana aytdi, bayada deb o'tirmanglar-da. Xo'p, bo'pti. Nima gap o'rto? Yana dovdirlar kelmaydigan bo'pti, bor-ku. Yaxshi-ku. O'zimiz mazaqib o'tiramiz, ha? Ikalamiz. O'zim hamchi to'g'risi qo'rqib turdim. Ana endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Mazaqib bemalol o'tiramiz, o'rta. O'tiramiz. Mana. Menga qara, nima buni ko'tarib kelding? Ha? Men buni sheriga bor dedim-ku. U boshqa mehmonlarga atalgan edi. Yo'q-a? Endi bilmasam, endi nima bo'pti? Ichoramiz, do'stim, ha? Bo'pti. Shoshmay tur. O'zim borib olib kelaman boshqasini. Mayli, mayli. Faqat qolib ketmagin, o'rta. Kelaman, o'tib tur. Shashlikni tezroq pishirib qo'yaman. Ichimiz achib ketdi-yu. Thank you.
Menga qara. Ravon. Ular qani? Qanaqa pul ravon? Qanaqa pul deysanmi? Boya mashinamizda gaplashib o'tirganimizda sen so'ragan pullar haqida gapiryapman. Qani o'sha pullar? Ravon, men qanaqa pullarini ko'rganim yo'q. Menga qara. Sen o'sha pullarimga ko'z olaytirganing qani o'sha pullar deyapman senga? Ha? Men qanaqa pullarini ko'rganim yo'q bo'lay agar. Sen men bilan qasdlashsam Sizdikim kuradigan bo'ldingmi? Yo'q. Yaramas. O'g'lim, men aslida o'sha kuni uni ko'rishim bilanoq ichki ishlarga xabar berishim kerak edi. Shunda bunaqa xatoga yo'l qo'ymagan bo'larmidim. O'sha kuni o'zimga kelib, ertalab qarasam, o'sha pullar mashinam o'rindig'ining tagiga tushib ketgan ekan. O'sha vaziyatdan to'g'risi juda afslandim. Shunda yana bir xatoga yo'l qo'ydim. O'z jinoyatimni yashirdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qaniydi. Qaniydi hammasini ortga qaytarish iloji bo'lsa edi. Lekin ilojisi yo'q. Afsusdaman.